Xabar berganimizdek, Respublika ishchi guruhi Farg'ona viloyatidagi mahalla va oilalardagi ijtimoiy ma'naviy muhitni o'rganib, aniqlangan muammolarni bartaraf etishga ko'maklashmoqda. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Farg'ona viloyati ijtimoiy hayoti yuzasidan reportajlarimizni uzoq tarixga ega bo'lgan Buvayda tumanida davom ettiramiz. Tuman hokimi va tuman yoshlarining ochiq suhbatdan keyin qishloq hududidagi ahvollar bilan tanishishga kirishamiz. Dastlab tuman hokimligiga kelib tushayotgan murojaatlar yuzasidan aholi fikriga e'tibor qaratdik. Tuman mutasaddilariga har bir soha bo'yicha ariza va murojaatlarga keskin qarorlar va aniq yechimlar orqali javob berdilar. Yugurib kelgan bir ayolning murojaati diqqatimizni tortdi. Hech qanaqangi yordam bo'lmayapti. 25 kilo yangi yilda bergan unini tana qilyapti. Bolalarimga tana qilingan non kerak emas. Nechi marta keldingiz bu momma bilan 1 yashargacha keldik. Hozir 1 yashar 5 oylik bo'lishdi. Endi hozir meni 2 oyligini qayerga ketganini bilmaydi. Hech kim o'chirib qo'yaman deyshyapti. Aytilgan noroziliklar yuzasidan biz Maftuna Qoziyevaning uyiga bordik. Rostdan ham kam ta'minlanganlar uchun ajratilgan pulni olish uchun asos yetarlimi? Kim haq? Belida quvvat bor yigit ish yo'q deb yordam kutayotgan vaziyat to'g'rimi? Yoki bu oila o'z mehnati bilan pul topsin deb norozi bo'layotgan davlat vakillarining qarori to'g'rimi? Ish topib ishlash imkoniyati bor yoki qanaqa xastalik? Yo'q, xastalik emas. Xulosa sizga qoladi. Boshqa obyekt uchun yo'l olganimizda yangi suv quvurini ishga tushirayotgan mahalladoshlarni ko'rdik. Bu yerda tuman hokimligi boshlab bergan ishni ahil mahalla vakillari bir yoqadan bosh chiqarib, hashar yo'li bilan davom ettirayotgan ekan. Mahalla o'zimiz ixtiyoriy ravishda hashar yo'li bilan mana mahallalar obodonchiligiga ichimlik suvini o'zimiz tortyapmiz. Nechta mana ko'plarni aytganmiz, hal aytganda boqmandalik, bulakdan shunday chiqqan o'zimiz uchun harakat qilaylik deb hashar olmay nechta yoshlarda, kadakallarda uyg'otib, olib chiqdi, harakat qilishyapti. Biz hozir Buvayda tumanining xalq qabulxonasiga keldik va bu yerda aholining bir necha fikrlari va ularning muammosini o'rgandik. Asosiy muammolardan biri hozir 44-maktabda bolalarga suv yetishmasligi ekan. Hozir biz esa ana shu maktabga borib, jarayonlarni o'rganamiz. Qayerdan ichasiz siz? Uyimizdan baklojkaga suv kiyib olib kelamiz. Yana bir murojaatga e'tibor qarating. Tuman suv oqava masalasida aytilgan muammo ko'tarilganda, u allaqachon ijobiy hal etilgani ma'lum bo'ldi. 3-4 kun muddatda aholiga tarmoqqa ulashishlarni amalga oshirib, 100% aholini to'liq ichimlik suv bilan ta'minlash darajasiga erishamiz. Suvimiz juda shirin chiqdi. Hikmatdan laboratoriyada o'tkazdik. Kunning 2-chi yarmigacha davom etgan bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi chog'ida ishchi guruh vakillari bo'layotgan jarayonlarni kuzatdi. Aslida to'g'ri tashkil etilgan, ammo aholi bilan bog'lanish masalasida kamchilikka yo'l qo'ygan tashkilotchilarga e'tiroz bildirildi. Aynan shu sabab bir necha yoshlar ish bilan ham ta'minlandi. Kompyuter texnologiyalar kollejini bitirgan edim. Kollejda o'rta maxsus. Hozir tekstilga, shitga ishga joylashtirishdi meni. Tumanda 2793 nafar ishsiz yoshlar borligi o'ylanishga arzigulik muammo. Shuning uchun barcha mutasaddi rahbarlarga yoshlar bilan ishlash uchun topshiriqlar berildi. Ish o'rinlari masalasidagi seminar trening ham aynan shu mazmunni o'z ichiga oldi. Ertangi dasturimizda siz bilan Rishton tumanida ko'rishamiz. Aziz Turdiyev, Lola Sadullayeva, Hudud yoshlari informatsion dasturi uchun.